salomatlik tilayman, rahmat deb Ovozingizni almashtirayotgan siz. Cho'zang mashina o'taman, meni do'rab bo'tmang. Shangchang tizib ganga qilib sotadigansizlar. Meni izdanglar, chaqin kalang, chiching shalang bo'lsin meni izdan. Küldür küldür, elni küldürer. Görüvatqınыңlar, Abide yürüşlük içimliklerini bazağı sağan Şinjan Abide şirketi tajlarlığıdaki Abide Küldür Küldür programımızı. Programımızını Canan Qaçquçularını bazağı sağan Şinjan Canan Pen Texniki Import Export Çəklik şirketi alohida talep qılğan. Programımızını Annanna markasındaki yürüşlük mahsulotlarını bazağı sağan Şinjan Annanna Xalqara Savdo Çəklik şirketi alohida qo'llagan. Şinjan Tabassum Elektron Pen Texniki Çəklik şirketi Küldür Küldür programmasındaki en küldürgen mahirlarını televizor, toңlatqu, kralgı qatarlıq aile elektrik üskülleri bilen mukapatlaydı. Küldür küldür, elni küldürer. 欢迎大家收看阿必得快乐100%栏目，我是节目主持人热米拉，我是主持人买买提江，欢迎大家的到来。欢迎。Hammamizga ma'lum bo'lganidek Küldür Küldür programmasi Markaz Avtonom rayonning turli afzal siyosatlarining turkisi maydonga kelgan. Avtonom rayonlik teatrchilar jamiyati bilan Qo'rg'as Rishin Tianshan madaniyat tarqatish shirkati va Xinjiang Eiffel madaniyat tarqatish shirkati birlikda uyushtirgan Xinjiangdagi eng cho'ng komediya sahnasidir. Bu programma güzel eslimelerge to'lgan oldingi 3 qarorlik musobaqasini g'alabalik besib o'tib, xalqqa yaqin bo'lish, turmushga yaqin bo'lish prinsipi bo'yicha o'zliksiz yangilik yaratib, har millat xalqining ma'naviy madaniyatini beyitib keldi. Biz yaqinda ichilgan partiya 20 qurultiyi va markazning Xinjiangni madaniyat orqali oziqlantirish siyosatining kuchli ruhiy va parlaq nuri ostida texmo hayratga kelib, san'atsuvar korxonchilarimizning qizg'in qo'llashi bilan 4-qaror Abida Küldür Küldür programmasini suratga olyapmiz. Men mushu xushalliq damlarda programma guruhimizdagi barliq xodimlarga vakolatan programmamizni qo'llagan barliq do'stlarga minnatdorligimni bildiraman. Rahmat sizlarga. Küldür küldür, elni küldürer. Ahad Baqi Güliston sahnimizga yarashgan o'ynab basi bir lapar bulamikin bek obdan. Rahmat. Kanunda qizg'in olqishlarimiz bilan san'atkorlarimizni taklifimiz baraman. Olay. Kemptigim kilidi. Olay. Kemptigim kilidi. Oy ammam digan. Yangapçılar çiğdiler, pıslı badam diyeler. Yegim kilidi. Amalak, mulut. Yeginizi kilemda. Bomak khinim, leven khinim. Bellen khinim, bomak khinim. Vay alay alay. Basma. Bomak khinim, leven khinim. Bellen khinim, bomak khinim. Vay alay alay. Recep Yakşı. Mandigim kilidi. Alay. Vay samsiyim kilidi. Alay. Vay samsiyim kilidi. Vay alay. Gökçeçere katlama alakmen polo koruma. Yegim kilidi. Amuk, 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 amuk. Yeginiz kilemda. Bomak khinim, leven khinim, bellen khinim, bomak khinim, vay alay alay. Bomak khinim, bellen khinim, bellen khinim, vay bomak khinim, vay alay alay. Rahmet, rahmet. Koptikegim kilidi. Alay. Yok kegim kilidi. Yanıma. Vay yok kegim kilidi. Vay ne mi deydi gamdo? Şayı etle sarıca toplay bilen dopa kegim kilidi. Val, pul, pan, pur, kegimiz kilemdo. Leven khinim, bellen khinim, bomak khinim, bomak khinim, vay alay alay. Buyur asma. Leven khinim, bellen khinim, şok şok khinim, satan khinim, vay alay alay. Acep hoş bulduk.
Aparay. Xotende apırım. Aparay. Ürümçige apırım. Apamam da. Güzel Türk'üm şalige, sayahat keselige. Bağım kilidi. Kar, kur, trak, ku. Bağımız kilemdi. Leven gınim, belen gınim. Umma gınim, boğma gınim. Vay aparay. Leven gınim, belen gınim. Umma gınim, vay boğma gınim. Vay aparay. Rasta adamsız ya. Vay ras. Hazırlamam da. Hazırlamayla geri çürüm. Leper ola maştaq ola. Yaxshi, yaxshi. Leper ola maştaq ola. Alamat bo'ldi, bek o'xshidi. Shundaq chaqqan, Yaxshi. shabdas o'ynab bergan aka. 78 yosh kirib mana o'ynamoq oson emas. Erib ketish degan, manda harakatlar erib ketish degan tabiiy ahvol. Onun üstüge yeymen, içime, oynayma deb ro'yijatimi charchab ketdim aka. Küldür küldür elni küldürer. Özünüzni ekran oldidagi barliq ko'rinmanlarga tafsil tunishtirgach hamroyingizni, yangi hamroyingizni tunishtirib o'tamiz. Salam. Nahmaydandagi ustozlar. Qarqinchilar, salam ekran oldidagi barliq ko'rinmanlar. Men xo'jalik Ahad Baqirning sizlarga oliy ehtirom. Ay rahmat. Kuldur programmasi orqali sizlar bilan qayta yana bir qatam yuz ko'rishganimdan bak xo'shalman. Mana kuldur programmasini qo'llayotgan barliq qarqinchilarning ishlarining utuqli bo'lishini umid qilaman. Ay rahmat aka. Ammo kuldur programmasi hamda xushchaqchaq yumurlar bilan, chaqchaqlar bilan o'shda kelgan. Bu taqatim kuldur programmasi yana başlanıptı degandek o'zimni shu qo'yib yatapamay. Mushuning bir rang paydo qilsak, hamda yaxshiroq bo'ladimi degandek bir o'ylab bilan lapar qatnashdik hamda. Bu asli naqsh usul kechiliga emas. Kuldur bo'lgandan buningda bunda bo'lsa bo'ladi. Hamda bir da rangdavos yaxshiroq chiqami deb. Ya muşunu külkülük, nait külkülük. Şunun bilan men Xotandan keldim. Nait. Singlim Guliston Urumchidan keldi. Akşam tıkışkımız bilişip aman obdan geldiniz deyişip azaq bir tayyorlik qildik. Tayyorlik qilib bugun hamda sizlarni oldinglarga dasturxon saldik. Ondan bo'ldi. Rahmat. Xalq o'xshidi. Lapar mashinchilik bo'ldi, lapar degan. Degan kayfiyat. Ko'nglimiz yayrab ketdi. Bundaq lapar ko'migili uzun bo'pti. Uzun bo'pti ekan, yaxshi chiqdi lapar. Lapar ko'migili uzun bo'pti ekan. Onasiga shu komedilik lapar desak bo'ldimi shuncha? Kulkilik aş 5dan boshlab hammani ma'qul da'vatqinin qarab nima degan mard. Ama 5ga qarab ani yegim keldi, pisti badanda butun hammani yegim keldi deganda sezik vaqt ekanda deb o'ylagan. Keyin qarsam kiyim kechak jut hammaning jidilni qilyotdi bu. Nima degan mard odam bu. Shuning ma'qul dedik hamda. Bak yaxshi bo'ldi aka, rahmat. Unda vaqtda ma'qul demay bo'lmaydi ekan. Hamda bu Ahad Baqini tanishtirishmi ketmaydi-ku. Hammamizga tanish. Gulistonnimi tanishtirish ketmaydi. Xada bo'ldi bu qizma shu ilk choyxona paranglari qatorliq programmalarga chiqib tanilib ketgan. Ammo u laparni elib kelib sizlar bizni qavatli xo'sh qilyaptinglar. Mushu san'at turida hamda mana deganim emas. Bu lapar bir qadar artist tanlaydigan, bunday aytganda ta'sirli bir san'atchi bu san'at turi. Masalan, bu cho'qim usulchi bo'lish kerak, naqshchi bo'lish kerak. U cho'qim naqshchi bo'lish kerak. U cho'qim aktyor bo'lish kerak. U cho'qim komediya artist bo'lish kerak. Mushunda bir qancha qobiliyatni o'ziga jig'laganda anadan keyin yaramliq laparchi bo'la oladi buni. Başka jutluğa qaraganda Xotanda jiqroq bo'lganmi bu lapar degan Qashqarda. Bu degan aslimi shu Nijatkamlar jiq ishlagan bu laparlarni ekilib kuchigan shu vaqtlarda. Bu shu asli Allahning ishiki bir mushu sahnaga keldiganmi bu? Yaxshi turib. Shunga biz qattiq yaqin turimiz, tabriklaymiz. Lapar oynanmasaqmı hamda? Oynalaydiganlarni tepish birimiz sizlarga. Rahmat. Mehmetcha oynaydi mana. Rahmat. Mushu fursatda hamda lapar san'atini
tarixten, devir-devirlerden uğurlap, ala bizgeçi yetkizgen, barlık ustazlarga ihtiram bildirmek. Ahmet Bakışam, şu bizden kültürlü programımızga teklif kılsak, sanatni, kesbini qanchalik hurmat qilganligini bilib turmiz. Xotin yiqiya emas. Ahmet Bakışamning ishi oz emas, bakji qishi bor. Shuning ichidan vaqt chiqarib, payliyan qilib, tayyorlik qilib, ulgatib, akilib, har qitim sonimizga bir guldan birini bekitib ketadi. Bununla program gruppasiga barliq xizmatchilar va barliq televizor ko'rguvchilarni oldida bir rahmat aytqim bor. Rahmat. Bugün şu oltağan üç ustaz şahsen benim kalp dövrümdeki en hürmetleydiğen, en azizleydiğen suyumlik ustazlarım muşu sahnede 100 liranı görüşkenlikimden çeksiz özemli şunçilik bəxtli hoşal his qildim. Sizlerinki bunundan keyin muşu lepperge qadam qo'ygan muşu tuncu qadamlarımda sizlerni aldığınlarda bana bugün muşu lepperni biz men arzu qilib Ahadkam meni qo'lladi, yeteklab men ustoz bo'lib, muşu lepperda meni yetildirib chiqishga bel bağladı. Endi gerçi bayatdan Qalmuratkam deganga o'xshash shunchalik jiq ishi bo'lsinmi, jiroqda bo'lsinmi, buludu ufkam sizning muşu irodangizga, arzuyingizga men yetkazay, sizni men qo'llayman deb qo'llab kelyapti. Mana bugun muşu lepperni biz mashq qilib, unga elib, unga elishimiz mukammal emasdi. Şundaqdan bugün hem de program için şundaqlam aldığınlar kep kaldık. Hem tuncu qitim muşu sahneden naq meydanda hesaptım men hem de Ahadkam bizim ustaz bunda sahnelerde lepperlerini nurgun oynagan. Lekin mening tuncu qitim şunçilik ciddileştim. Hatta ettigen ornumun tursam jürkümsep gitçi. Darilarını içip geldim. Şu bayatını koyup ciddilik onu isteyip ottağan bizim Abdullah Akam, Nicat Akam, Qalmuratkam men en hürmetleydiğen ustazlarım, tuncu qitim aldığında itot oynagan bolsam belki bunda bek ciddiyleşip ketmeslik mümkün değil. Özüm okugan kesip bolgan ekan. Lekin bu lepper men üçün yeni, men hem de bu lepperge nisbeten bir ösmür yetilayotgan notada şunun şunçilik temtirdim. Hem Ahad Bakışamdek ustaz bilen dadan bolup çıqqan ki texim temtireydi ki muşu akam bir hareketlerini hata qilib qo'yamanmi? Shiqib bek temtirdim. Lekin hem de her qaysilarninki medet berişi, Ahadkamning yaxshi ko'ngil qo'yib men uyutishi bilan hem de mushunchalik gerçi voyaga yetkazammisanmi? Her halda yaman emas oynadım deb o'yladim. Rahmat. Bundan keyin ustozlarning ko'proq yar yelakli bo'lishini chin ko'nglimdan umid qilaman. Ko'p rahmat sizlarga. Rahmat. Shundaqla mushu programni qo'llab kelgan tövbekor, jafokash karxonchilarga chin qalbimdan hurmatimni bildiraman. Harmag'aysizlar, ishlaringlar utuqliq, natijali bo'lsin. Bizden şu tacdarlıkını ağan bir şirket var karam. Abide şirketi. Abide. Ha, Abide. Köngül sözü var ki. Abide. Qanday ahvolingіз yaxshimi? Yaxshi kelibsiz. Men Abida shirkat nomidan shu yiroq musofirni besib kelgan xotindan ketish xarajat chiqimimizni biz shirkatdan o'z ustimizga olsa qabul qilgan bo'lsangiz, rahmat. Anandan sirt har ishingizga bizning Abida shirkatining yurishlik mahsulotlaridan oilangizga yetkazib turgan bir ko'ngil sovg'imiz bor. Buni qabul qilgan bo'lsangiz. Rahmat. Yaxshimisiz, Ahadjinka, xush kelibsiz. Şinjan Canan Pen Texnik şirketimizdenki şu yürüyüşlerinden hem de alayda bizden yeni çıkan şu 116 tallık yürüyüşümüzden birini sizge bir köngül qilib so'q qilsam qabul qilsangiz. Ahadka yaxshimisiz? Shundaqda bizning shirkat sizga shu Fransiyadan import qilgan bek saqalag'och hamda turmush buyumlardan 1000 yuan qiymatidagi narsa sovg'at qilsam, ana madimizga bizning shirkatning xonim qizlar buyumlaridan hamda turmush qog'ozlaridan 1000 yuan qiymatidagi sovg'at qilsam, qabul qilgaysizlar. Rahmat. Tabassum şirketindeki direktör bize yeni geldi nimburdu dahi. Tabassum. Hiç kim beğenmeyeni bir su deyim. Direktör bekrek bir dıkandım bunu ekip bir. Hızdan kilenmey. O birip gidip sen beğenmede bunu ekip koydum. Sizlerge salametlik dileymen rahmet desin. Tabassumda en küçük nesli mi? Bir monç pulluk nesli. Menimce o küçük nemeydi de
Bingshanlan xilpulluqni. Bingshanlar turdi da yashikda. Berib etmasa, ertasi bo'ldi deb turib qoldi qaysi. Hozir meni beshim qaytib atdi. Men akitishni o'ylayapman. Xo'tandi bor. Xo'tandi bor ekan. Xo'tandicho tabassum sotidigan yer bor. Shadil uyga kiryapsiz. Ya bizning bir o'tanchi deydigan bir inimiz bor, Arusi. Beremdi, bämemdi anglamay turib biz aru urlashtirib ketdik. O'tiga demedimi? Yo, Bingshanlar aktirgan o'ylashib ketdik. Jib turlar, jib. Axatga qanday ahvolingiz yaxshimi? Salomat edingizmi? Bugun sizlarningki tunji men naq maydondan laparni ko'rib nayt xush bo'ldim, nayt hayajonlandim. Biz Tabassum shirkati nomidan sizlarga Tabassum markalik bu da yangidan ishlab chiqarib bozorga solgan shu qirosiz. Fınlan tonlatqodan bir yurishdan bir taldan. Oyligicha yetkazib beramiz. Bir taldan ha. Bir yurish desimiz. Ma bir yurish degini muzlatadigan yerimi bor. Muzlatadigan da ishki bor, ha. Say saqlaydigan yeri bor, göz saqlaydigan yeri. Qiziqchilik bo'lsin-da bir yurish dedim. Tonlatqo degan bir tal Abdulla akam degandek. Bir turush. Bir taldan. Bir ish emas, bir turushga. Bir turush. Rahmat. Sizlarga rahmat. Bütün eg'izdagi tishlarni haqsiz eng yaxshi sifatli material bo'lgan undirmichdan qilib qo'yishni avay sahna sirtidan va'da berib bo'lgan, yana bir qatam ekran oldida va'da berman. Rahmat sizga. Ammo singlimizningki bu tishlari qachon saq bakchaga ehtiyoji yo'q deb qarayman. Shundadimi urug' tuqqanlari ishlatib qolib qolar. 3000 yuanlik shu davolanish kartasini so'qsam, agar Urumchida bo'lib qolib qolsa, Shinxojaning bu yerda Go'zal Qashtashi mehmonxonasining yeniga joylashgan shaxsat eg'iz boshliq ambulatoriyasidan shu yerdan davolash mulozimatidan bahramand bo'lgan bo'lsanglar. Sizga meningki shirkat nomidan 1000 yuan ko'ngil so'g'imiz bor. Qabul qiling. Guliston sizga koinot yurishlik maslahatdan 550 yuan qiymatidan ko'ngil so'g'imiz bor. Qabul qiling. Rahmat. Güllos şirketining sog'lomlik mahsulotlaridan 2 yillarga bir qapdan so'g'at qo'yasam, qabul qilsanglar. Rahmat. Bizningki o'tanchi yemak-ichmak mas'uliyat shirkatininki Xotan tarmoq do'kon bo'lmag'achqa sizga 1000 yuan naqd pul ko'ngil so'g'an bor. Voy rahmat. To'g'ri bo'ladi mana. Rahmat. Anandan keyin shu Guliston bizningki yaxshi kasbdosh aktyorlik tarafdan intayin iqtidor, yuqori iqtidorga ega bo'lgan talantli aktyorimizning birisi. Buga yaxshi ahadkamga yaxshi moslashib berdingiz. Bizningki Urumchidagi Ruydaning 4-qavatga joylashgan o'tanchi Kalagushi Uyg'urxonimizningki sizga 1000 yuan qiymatidagi iste'mol kartasini sovg'at qilay. Voy, rahmat. Guliston sizgami hamda bizniki shu Shinjang Janon Texnik shirkatimizniki shu Chini yurishligidan bir yurish ko'ngil so'q qilay. Qabul qilgaysiz. Yaxshimiz Ahad Bakka davomliq mashinamizga bizning Mo'ligirin Abdullar bilan shu Mo'ligirin Abdullarla bo'ldi ekan. Sizning mashinangizni asrash mulozimatini so'qsam, adi bo'lsin qabul qilsangiz. Rahmat. Sizga ham mashinangizga Mo'ligirin Abdullar bilan Urumchida bo'lgandan keyin bilasiz, davandagi do'kon bor. Shu yerga berib, Mo'ligirin Abdullar bilan asrash mulozimni so'qsam. Rahmat. Shunda qolsa Shinjang Mehri shirkatining sizga qanday mehri muhabbatlik so'zlari bor anglab baqilma aka? Yaxshimizlar, xush kelibsizlar. Shinjang Mehri mablag'chiligidan ustoz san'atkor bilan izbasarga azroq ko'nglimiz bor. U bo'lsa IMC markasidagi yuqori sifatlik chach asrash buyumlaridan ishkanliga bir yurishdan Andan Vokka markasidagi bizning 100%lik hozir ichki bozorlarida setyapmiz, Shinjang bozorlariga chiqamiz. Shu asaldan umumiy 2 xil asal, undan bir yurishdan 2 kishilik so'q qilsak, andan Yeger deb bir qahvasimiz bor. Charchaganda shundan ichaysizlar, u 4 xil undan bir yurishdan so'q qilsak, qabul qilsam. Rahmat. Ben Sakkar shirkatimizga vakolatdan Ahad ustozga shu oilada ishlatadigan non yaqishga, pishiriq salishga o'rtaq mos keladigan cho'ng sig'imliq duxovkamizdan birini so'qisam, Guliston odamga oilada ishlatadigan ximiy yug'urish uskunimizdan bir dona
so'qisam qabul qilasizlar. Undan sirt uy jazir kerak qolsa, har biringlarga 2 million uy jazir setib turgan e'tibor kartasi so'qisam rahmat. Rahmat. Yaxshimsiz aka, xush kelibsiz. Marva markasidagi shu bizning import qilgan quruq mevchilarimizning 550lik e'tibor kartasidan birini bersak, uningdan sirt bir adresingizni yo'llab qo'ysangiz, shu dastonga o'raltam, pochtadan bir sevasak, bir oddiy o'sini bir qabul qilsangiz, rahmat sizga. Rahmat. Sizga o'xshashlarmi shu o'zimizning Marva markasidagi import qilgan shu anjir deymiz, xurum deymiz, andiki shu o'rikniki mig'zi Moşu mallarını ki moşu 550'lik etimar kartısından birini soğuk qilsak, andin siz moşu adresinizni yollab qo'ysangiz pochtadan bir daston o'rablan bir sevasak, oddiy bo'lsin bir qabul qilsangiz. Rahmat. Rahmat. Men Şinjan Şehirlik Gül Soğut Çeklik Şirketi vakaleten bizden 16 xil mahsulotni hammasidan bir yurishdan so'q qilib olsam qabul qilgaysiz. Andin Güliston qizga bizden yurishlik ayollar mahsulotidan bir yurish, teri asrash mahsulotidan bir yurish so'q qilsam qabul qilgaysiz. Rahmat. Bizden Alxumar şirketinden sizge Koreya Alxumar Qarachoy zavodida ishlagan Alxumar Qarachoylardan 10 yurish so'q qilsak, ondan başqa açıq sularımız var yani. Mesela anandan 5 yürüyüş soğuk olsak qabul qilsangiz. Rahmat. Rahmat. Bizningki aziz ustozlarimiz nəhayət yaxşı bahalarını berdi axatga. Sizning bu sahnimizga kelib, bizlarga shundaqla iqro aldiki nurg'un yoshlarga ulgu bo'lib, mana shundaq ruhliq turib berganingizning o'zi biz uchun nəhayət xushallanarlik ish. Biz izingizdan besib o'tayotgan nurg'un laparchi yoshlarningki taxim yaxshi sahnalarga kelib Numar 10 dilimizi ümit qilamiz. Sizni hamda bizning Abida Küldür programımızdaki ikinci yan bir sahnasi var. Ta'sirat sahnasi. Aşağıda Javlon inim bilan Dilshod inim sizlarga choy demlab saqlab o'tirdi. Küldür elni küldürer. Ustoz ne hede? Şeğinip gidip dikene, karxançılımı zaten kopap alaydı bir hürmet bildirip gitti. Siz şeğinip de gelmeden şeğindi siz ne? Şu amde bu Küldür programmasını uzundan bu yan ben körep kelyapman. Men şunu bilan ikinci qitim qatnashishim, men jiqlarga qatnashamay qoldim. To'g'ri. Vaqt yor bermay kelamay. Endi shu programmani bir shunda qo'llig'im bor. Yar bermey, kelenmey, bak işim mecmizcu. Ama da qitim yana bunu anlagandan keyin hamda etot oynayalım desek, o'g'ilchilardan taraflar nalaqi kulki chaqchaqlar boshindami. Hey, shu qanday qilsak bo'ladi deb, shuni bir rang paydo qilaylik deb shuning bilan Guliston bilan deyishiblar singilimiz bilan. Ma alay degan lapar qarasak bak komediyalik bo'lg'achqa bo'lmayliqqa kuldirga. Beo'ya o'ynagan. Buma hamda alnag'ma san'ati hamda bu lapar degan. To'g'ri. Sahna san'atiga chiqsak shunday bo'laverdi. Komediyalik tus bilan. Shuni qilaylik deb biz laparlarni ichidan tanlab shuni ekaldik hamda. Shunda yaxshi chiqdi edi. Gulistondan u yerga gapiring, bu yerga gapiring deb. Biroq sho'pirga tegisulamni nima? Ya bir narsalarni yigim bor debdi, alay desek oqidilla bilakni tapdi. Uni alay desek shuning bilan u yerga borg'im chiqib, ha, men desam hamma qilib keldi. Davadi bu. Davadi. Biroq taliga sizdan burun qarg'anchilar qilib berdi. Terazrashda tatbada. Qo'yma unda ish qilib. Istibodamdan tatbada. Istibodamdan tatbada. Shunda qilib hamda. Gilamchidan bir so'p ketgan bo'lsa, bir o'zini tilim. Shu hamda. Shunda qilib shu laparni hamda bizgacha yetkazdi nurg'un ustozlarning ba'zilari hayot bor, ba'zilari ketib qoldi. To'g'ri. Hamda shu ustozlarni seg'inib eslaymiz. Ustozlar yillardan buyon shu laparlarni shunday yaxshi o'rinlab eng yuqori sifat bilan mana hozirgacha bizlarga yetkazdi. Men hamda bu laparni ekilishdan maqsad birisi shu Abida Küldür programmasiga rang tus qilayli. Laparmi deb bir qo'shab laparni bunda qilayli. Ikkinchisi shu orqali hamda bizningki Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonimizning har qaysi shahar, viloyat, oblastlarda, noyalarda naqsh usul o'maklari bor. To'g'ri. Bu yerda nurg'un lapar o'yirlayotgan yoshlar bor. Ilham. Shu yoshlar laparni ko'rgandiki, voy, shularni biz cho'qim davomlashtirib
sicil etmengişimiz kerekken. Dep şular laparını bir kaldırıp koymay, üzüp koymay etmengizken. Dep yaşlığa bir ilham bolamı dep. Xeyirgan vaqtında manda yangraq chiroyli ovozim yo'q meniki. Men ko'ryapsizlar, anlagansiz ovozim chiqamda. O'sha chiqamda. Ovozim xir-xirchi men. Po'qoq. Bu lapar deganga asli go'zal bir ovoz bo'lish kerak. Naqshida tarbiyalanish kerak. Ovozim toza yaxshi emas. Ovozingizni almashtirib siz. İşte qilib, shunga shu laparni ekib qoldik, so'ngimiz bilan shu. İşte bir tayyorlikni qilibla bugun qatnashdik hamda. Bak katta oldu. Shunda rahmat qilib. Guliston adamning ta'siratini bir anglab baqamdik. Küldür programmasininki burunqi qo'yilganlarini men xil tafsiliy to'liq ko'rgan. Bir qatnash fursati yor bermagandi. Endi maqetim sizlarninki programma gruppasi ninki taklif qilishi bilan taklifi bilan bugungi shu Abida Küldür programmasi qatnashga muyassar bo'ldik. Buningda men nayt xush bo'ldim. Unda olsa oxirdan shu barliq ko'rurmanlarninki yoqtirishni, shundaqla buningdan keyinki bizning yana davomliq shu barliq har millat xalq ammosi sundigan laparlarimizni barliq xalqlarning texmi yoqtirishni, kam kutish joylarimiz bo'lsa, o'zlarining qimmatli taklif fikrlarini berishni chin qalbimdan umid qilaman. Buningdan keyin yana davomliq Ahad Baq akam bilan ishimiz har xil bizning ustoz san'atkorlarning laparlarini davomliq sunamiz. Rahmat. Yani davamlıq küldürniki kilak sallırığa sizden yani teklif qilib turamiz. Rahmat. Ama zatini salamat bo'lsin. Rahmat. Küldür, elni küldürer. Qarqachilarimiz tövəndə yana sahne təklif etdiyimiz. Turpandan kelgan mayirimiz Ahadjonning o'rindishidiki ovoz berish maharati. Qani qizg'in alqış chavaklarimiz bilan bu mahirimizni sahne təklif etsek, marhamat. Salam muhtaram ustozlar, istidatli korxonchilar. Men o't yurti Turpandan kelgan inanglar Ahadjon. Küldür, elni küldürer. Nim bo'ldi to'xta qolding-ku? Men yengil dipin qilibdi desa yezmi chiqqoqdak. Rost qatmoq vejuma. Uchib o'tkitnimiya? Jining chiqib baransasna. O'zing lechin chaqlayotamsan. Uzokil xabarida o'tama joq gaplashib o'lgil toz qolding. Bizni qarab turibdi. Men o'tkituna. Sodiq Sapira eski go'y. O miyang xishpasini bilan otdan bo'lsa, dopanji bo'lsa berdamda. Bultur orlig'i kiyib chiqib qo'yib ekanman. Qo'g'lab terak eshik chiqaryapti meni. Elim damon ostida orolib patdim dashaqda. Udul o'tgan bo'lsa, da hojatxon issiq po'g'va deydi mushtabda. Bo'ldi, yemabdi men. Men oqimiz yanimiz. To'xtura, ish tamishad o'tkitdan da turmangman. Bo'ldi qil, men da ayda qo'lan ishlansin bir qilib o'timiz. To'xta. Da neni bir ikki adam qarab turibdi mushtabda. Doshlar kessila, taqtil qilmayman. Oqimizdan mangjumo, nacharlik qilma, qichkitdan bo'lsang ikkinchi po'q yemaymasdan bilan. O'tmisak ularda beka ish topsa, to'langlar dedan bo'lsa, 5 ta tuxuming hech nima yeda olmadi. Qatildimay oqimda ming dema. Ko'rdingmi, mana men o'tib ketdim. To'xta. Mana, men taqildim. Yop. Bala men o'tib ketdim. Qo'lingizni qanchon sunmay qo'ying, men tushdan qo'ysangiz, men gut ichib olay. Jabir tushunamasiz-ku. Da suni, men tushib qo'ying dema. Chaqon bo'ling. Og'zini ochmabsizmi nima? Chaqon qo'yib qo'ying, usta ketdim. Yo, tunguzdek joyil birmikansan, bir qutsuq ancha ketmasang bo'ldi. Ota bo'ran to'xtab talon chiqib o'naman men. Men o'tirib baqa, balla urib oldi. O'naman. Katta menga cho'shidin. Bo'lmay menga. To'g'ri shu patta olsa, necha savatidan qirishimni. Yitirib baqa. Men kiyib xatingni yoz. Ma'lumotlar topdi, yeni gapibdi Nurshadjon topshiriq ishlamadi deb. Topshiriq ishlamayman men. Telefon bermayotgansan ya. Yo'lachonga mopamiding. Xamba bersan, mapamiysan. Eski kelsan. Jam o'yin qilib birim bo'ldi. Qara bu shumni, shimpanzlarni rindis kelsan, juma. Amda o'qib mol doktorib baqa, men mush bishim bir saqaytib baqa, shagura. Voyjon, mush bishim og'ir o'ltirdim baqagan bu tunguzni bishi. Men çoğunsam köşe javulma. Köşe javuldan adam qalmapti dedi hozir. Küldür, elni küldürer. Xo'sh, undaqsa ekranda siz ovoz bergan bu ko'rinishlarni ko'rib bo'ldik. Hamda bugun Abida Küldür programmamizga olib kelgan
Başka numaralarımız olsa körep bakaylı. Buldu ustozlar, karxanchilar. Men ovoz bergandan sirtma ancha-muncha poyitib qo'yman. Bugun shu karxanchilar ustozlarning oldida ancha-muncha poyitib olay. Mana men aydoqo turpan dashhat yuzim bor. Aniq mana emas. Birasi oq ko'k uchib-uchi qidib-biding chetdan birtin palapustan minimadi qildigan bo'lsa, bag'am parda taxlab chiqib quloq tusi salamanlar po'xoshlarning. Qan. Turpanda har qandaq ishinglar bo'lsa, mana men avval qilinglar. Har qandaqqa gapim ukul yingizda o'tadi. Mana men karxancha sizlarga mollaringlarni shangchang tizib ganga qilib sotadigansizlar. Meni izdanglar. Satamıgan ergin, kisamıgan tergin, kılamıgan dergin, kuyup kaçkan şerigin, bagaygen taygın, tapamıgan ayıgın, yaratmıgan layıgın, untukagan mimayın, aramıgan japsayın olsa, minizde. To'lamıgan qazın, tukamıgan dadın, açamıgan tekin, tapamıgan çekin, tutamıgan itin olsun mu? Minizde. Tutamıgan kalan, ukamıgan balan, çakın kalan, çiçin şalan olsun minizde. Tukamıgan demping çay, utalmıgan sallın çay. Uşul ketken çanzang, yerli ketken genzang, utamıgan anzang, yayamıgan tanzang olsun mu? Minizde. Yil ketken tatman, tokitmaydigan çatman, öyle ketken soqman, xanımabdi, çaçırman, çaqamıga yaybaman, moşingden xuan aman, toy tügis restoranda qaman, aydoqoq yoqman, arğaçıp rol tutman, yol yaqsı yitqaman, iştan sıyıp çapan qusman, çozay maşında otaman, meni doğrap poatman. Rahmat. Rahmat ustozlar, rahmat. Dastlab chiqarganligi Götdənki bir nömrə tapıb ayalıq mənə həm tamaq etədə kirgizib turğan bax o. Aşı fəvqəladə yaxşı çıxan aşı. Avazın mı qızıq kəsinin? Ya o resmi qoyan sempatisi aşı. Ya mina deginim avazı. Avazlıq özü dedi və ya pəstə, ünüm tası yaxşı emasdı. Lakin şu qızıq kəş. Obrazlıq kəsinin ünüçü. Bunda alaydı çıxmağan bilə. Şunu bəlkə bizə ait qızıq tuyulub ketayotgan bo'lishi mumkin. Bugün təxminən bu elimizdən doyunsuz qoşub aldım, qızıq nəsrini görmədim. Əmdə təxminən yaxşıraq bunu sənigilik çıxqın da bundan keyin əmdə. Maqul Abdullah ustaz, mənim şundaq arzuim var. Xanımım bilan billa haqiqiy jinninlan odamlar tarbiya bag'idek, ko'zimi kulgudek, ichidan kulgudek ham tarbiya og'idek bir zopinni tayyorlab sahnaga chiqish xayolim bor. Sahnaga chiqsam, mushu sanda bir necha qatim kesanlar hozirgidek jiddiylashib ketmaydigan alg'i kelsilda u texmisini keyingi ishtiroqlarga qo'yib baribir yaxshi ko'rdi ekansa. Ustozlarimiz shundaq yaxshi taklif fikrlarni berdi. Tövəndə biz karxanchi dostlarımızdınki yürek sözlerini anlap baksak. Yaxşımısınız, hoş gəlibsiz. Biz Abide şirketinden sizin ailəyə yetkizib bırakğanğa bir yürüş. Bizning suda suydaymiz, mineral sudaymiz, əməstin bir yürüş yetkizimiz. Soğuğumuzu qəbul qılsınız. Rahmat. Yaxşımısınız, hoş gəlibsiz. Bugün əkəgən numaralarınızı görüb, doyuğumu köyгән, şunda hoş oldum. Biz şirket namıdan sizge canan bir yürüyüş çınıqaçıların soğuk qılımız qabul qılıb alasız. Rahmat. Bayam degantingiz xonimim bilan birga ishlayman dedingizmi? Ha. Shuningga sizning xonimingizga bizning Anana shirkatiniki xonim qizlar yurish mahsulotlaridan sizga Fransiyadan import qilgan bek saqalag'ishdan hamda sizlarning oilangizga turmush qog'ozlaridan bir yurishdan sovg'a qilamiz. Qabul qilamiz. Rahmat. Men yana shu sening mashinangga Karvan Məbləğçilik şirketi namıdan Moğligirin Abdullah bilen maşinanı bir yıllık asraş mülazimini soğuk kısan. Bunu İdi Kutrayını Munar yoludaki Moğligirin məxsus yetiş dokunduğu bilisət aylık. Şu yerden bu mülazimetten bəxman boğasam. Rahmat. Rahmat. Yaxşımsınız. Yaxşımsınız. Torpandaki Yarğul bazarını bilsiz. Şu yerdə Təbəssüm degan dükkanımız var. Men şu yerga deb qo'yman. Şu yerdan Kunji Jagodan birini yevasınız. Rahmat. Endi sizning bundan keyingi ishlaringizning yaxshi bo'lib ketishi uchun ham oilangizning ham ayolingizniki, o'zingizlarniki tish sog'lomligi tarafdan biz haqsiz tekshirib, tish yuydigan, tishlarni tozalaydigan ishlar bo'lib qolsa, sizga 1 yillik mulozimatni haqsiz qilib bersak, o'rnimiz Shinxua Janubiy yo'li güzel qartishning qishida shaxsiyat ig'ilchilikqa kelib, bu bizning so'g'imizni qabul qilib qilsangiz bo'ldi. Rahmat. Gülüz şirketimizden ayolingizga rangli kirimdan bir yurish sovg'a qilsam. Rahmat. Biz şu Turpandaki Şinjan Tuş Cemiyeti Bilyard Klubu'nunki siz üçün 20 saatlik haqsız kartısını bir tal soğat qılay. Rahmat. Sakak şirketimizga vakalatan
sizning shu xizmatlaringizni qulaylik qilish uchun shu uyda duob qildigan meva sharbatlar uskunimizdan birini sovg'a qilsak, shuningdek uy jihozlari ehtiyojingiz bo'lsa, 1000 yuanlik e'tibor kartasidan birini sovg'a qilsak, qabul qilasiz. Rahmat. Sizlarga bizning shirkatimizning Marva va Nozibog' ne'matlari markasidagi import qilingan quruq mevalardan birini sovg'a qilay. Men sizga Koreya Al-Xumar qaricha zavodida ishlangan Al-Xumar qarichadan bir yurish va Al-Xumar ochiq suvlardan bir yurish sovg'a qilay. Rahmat. Rahmat. Unda qo'samimiz qizg'in alqış chavaklarimiz bilan Ahadjonninki bugun bizga ep kelgandan bir madad bersak, minnatdorligimizni bildirsak. Rahmat. Ahadjon, unda qo'sa bizning yan sahnamizda yana bizning riyosatchi yigitlarimiz saqlayotdi. Rahmat. Küldür küldür elni güldürer. Gap bo'lamiz Vallahi şaşma ya. Qanaqa ahvol shu adash? Ot, hammadan chiqib o'tgansiz adash kelgan ekan. Bek qiqas oldu adash. Hamda bugun hamda o'zingizniki bir ko'ngil so'zini bir deb bergan bo'lsangiz. Bugun mushunday yaxshi bir sahnaga chiqib o'zimniki talantini joriy qildirdim. Ham nurg'un korxonchilarning, ustozlarning taklif fikrlarini oldim. Rahmat. Mush programmaning davomliq mushundaq gullab yashashini umid qilaman. Bundan keyingi ishlaringizning o'ng'ishli bo'lishini, tiningizning salomat bo'lishini umid qilamiz. Yana bir qatamliq kuldir sanasida yana sizni saqlaymiz. Küldür küldür elni güldürer. Ekran aldığındaki qadrli ko'rmanlar, ko'rayotganlar 4-chi qarar Abida Küldür programmasi. 4-chi qarar Abida Küldür programmamizning xas nomini Abida şirkati o'z ustiga oldi. Programmamizda Şinjan Canan Fan Texnika Import Export Teknik şirkati alayda talab qildi. Programmamizda Şinjan Annana Xalqaro savdo teknik şirkati alohida qo'llagan. Küldür küldür elni güldürer. Hürmetlik